Devam etmez. Kızık bir savol. Ana tili ta'limining yalpi ichki mahsulotning o'sishiga yoki mamlakatga xorijiy investitsiyalarni jalb qilishga nima aloqasi bor? Albatta bu ko'pchilik uchun ham qiziq. Buni qarangki, yaqinda tasdiqlanishi kutilayotgan umumta'lim maktablar uchun ona tili fanidan milliy o'quv dasturi loyihasida aynı shu kabi savollarga javob bo'ladigan yangiliklar ham bor ekan. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Endi ona tili fani qoidalarni o'rgatishga asoslanmaydi. Fonetika, leksikologiya, morfologiya kabi til bo'limlari o'quvchilarga zo'rma-zo'rak yodlatilmaydi. Qoida sifatida bilish shart bo'lmagan mavzular filologik yo'nalishda oliy ta'lim beruvchi ta'lim muassasalari ixtiyoriga qoldiriladi. Endi o'quvchilar ona tili fanini o'zlashtirish jarayonida o'zbek tilida maqola yozish, nutq so'zlash, o'z fikrini turli shakllarda samarali yetkazishni o'rganishadi. Ona tili fanidan yangi milliy o'quv dasturi loyihasi ayni shu kabi muhim va dolzarb o'zgarishlarni qamrab olgan. Matnlar bilan ishlashga alohida e'tibor qaratganmiz. Turli xildagi axborotlar oqimi davrida yashayapmiz. Turli xil axborotlar yolg'on axborotmi, rost axborotmi, qanday qilib farqlash mumkin? Bunga alohida ahamiyat qaratganmiz. Mashqlar bor maxsus. Nutqiy mavzularni birinchiga, lingvistik mavzularni faqatgina nutqiy mavzu kerak bo'lgan paytda qo'llash uchun olib kelganmiz. Endi o'quvchilarimiz adabiyot deganda, ona tili deganda ko'proq qiziqarli fanni tushunishadi. Endi uni o'zlashtirishda qiynalishmaydi. Nimaga? Birinchi ahamiyatli tomoni shundaki, biz endi o'qituvchining yondashuvini o'zgartiryapmiz. Bugungi kungacha ta'lim tizimida ko'proq o'qituvchiga yo'naltirilgan yoki ma'ruzaga yo'naltirilgan ta'lim metodidan foydalanilgan. Vaholanki 21. asrda biz o'quvchiga yo'naltirilgan va interaktiv ta'lim metodini afzal ko'rishimiz kerak. Maktab o'quvchilari ona tili fanida endi tilimizda ravon va chiroyli so'zlashni, o'z fikrini qiyinchiliksiz yetkazib berishni, davlat tilida ish yuritish va tanqidiy fikrlashni o'rganishadi. Shuningdek, Respublika ta'lim markazida o'tkazilgan taqdimotda endi PISA xalqaro baholash dasturi uslubidagi topshiriqlar ona tili fani tarkibida bo'lishi ta'kidlandi. Xo'sh, ushbu xalqaro dastur bizga nima uchun kerak? Uning ahamiyati nimada? Nima uchun bu muhim? Sabab PISA baholash dasturlari bu o'quvchilarda 15 yoshli o'quvchilarda muammolarni hal eta olish, o'quvchilar o'qish va tushunish, matematik va tabiiy ilmiy savodxonlikni baholashga qaratilgan dastur bo'lib, jahon mehnat bozoridagi mutaxassisliklarning raqobat bardoshligini ta'minlash bo'lsa, ikkinchi tomondan PISA tadqiqotlari natijasida mamlakatga investitsiyalarni kiritish uchun ham muhim omil sanaladi. Chunki butun dunyoda PISA tadqiqotlari natijalariga ko'ra 1000 ballik sistemada o'z natijalarini har baholash davriyligida 50 ballga oshirgan mamlakatda yalpi ichki mahsulotning 1% o'sishi kuzatilgan. Ya'ni ta'limning ertangi kunimizga ta'siri O'zbekistonning taraqqiyot yo'lini belgilovchi omillar sifatida qarash mumkin bo'ladi.